Ayrim amerikaliklar bugungi vaziyatni buyuk depressiya davriga qiyoslaydi. 1930-yillarda AQSh chuqur krizisga botgan, ocharchilik bilan yuzlashgan prezident Franklin Roosevelt aholini ish bilan ta'minlash maqsadida mamlakatni qayta qurishni taklif etgan va qator yirik loyihalar bilan chiqqan. Yangi maktablar ochilgan, yangi ko'prik va yo'llar bunyod etilgan. Roosevelt Amerika ijodkorlarini bu tashabbuslarda faol ishtirok etishga chorlagan. Xususan rassomlar o'sha davrda qurilgan imoratlarni bezagan. Amerika ovozining Washingtondagi studiyalariga kelsangiz, bino devorlarida 20-asrning taniqli mo'yqalam ustasi Ben Shon qalamiga mansub asarlarni ko'rasiz. Asarlar Buyuk depressiya davrida davlat buyurtmasi bilan ishlangan. Yaqinda Washingtondagi Smithson muzeyida 1934 musavvir uchun noyob taklif nomli ko'rgazma ochildi. Unga qo'yilgan rasmlar hukumat buyurtmasi bilan ishlangan, deydi tarixchi Anna Prentice Wagner. This was part of the Civil Works Administration, which was putting ishsizlik, tushkunlik davrida Amerika aholisini ish bilan ta'minlash maqsadida qilingan bu. Natijada 3 mingdan ziyod rassom kasbiy faoliyatini davom ettirgan, och nahor yurmagan. Bu rasmlarda asosan keng dala, qishloq va yirik shaharlar tasvirlanadi. Musavvir Amerika xalqi yosh yalang, mehnat ahlini qalamga oladi. Qizig'i, ularda o'sha davr tushkunlik kayfiyatini uncha ko'rmaysiz. Asarlarni tomosha qilar ekanman, ko'pida ko'tarinki, yaxshi kayfiyat guvohiman. Davlatdan yordam olgan rassomlarning chamasi chorak qismi muhojirlar bo'lgan. Immigrantlar esa, bilasiz, hayotga ijobiy qaraydi. Mana bu rasmda Nyu-York ishchilari muz tashiyapti. Asar muallifi Gary Gottlieb asli Ruminiyadan. Los-Anjeleslik mo'yqalam ustasi Millard Schitzning rasmlari ham hukumat idoralari, maktab va kutubxonalarni bezatib turadi. Ba'zilar nazarida hukumat bunday ishlarga pul sarflab xato qilgan. Anna Prentice Wagner bu fikrga qo'shilmaydi. Bu rasmlarni chizgan odamlar Amerikaga dunyoning turli burchaklaridan kelgan. Ular o'z madaniyatini targ'ib qilgan. Bu xalqning dunyoqarashi o'zgargan. New Hampshire, Kaliforniyadan tortib meksikalik rassomlar asarlarigacha ko'rgazma juda boy. Bu tasvirlarga qarab o'sha davrda odamlarning hayoti qanday bo'lganini bilasiz. 1930-yillardagi voqealar xatlovi desam adashmayman. Bu rasmlarning paydo bo'lishiga xizmat qilgan davlat dasturi mablag' kamligi sababli 6 oyda yopilgan. Biroq loyiha yuzlab rassomning yo'lini ko'rib bergan. Yillar o'tgan sari bu rasmlar qadri ham oshib bormoqda. Susan Locke, Nasiba Tohir, Amerika ovozi televideniyasi uchun.